assalomu alaykum hurmatli fuqarolar aziz vatandoshlar asaka tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tumanimiz aholisining tinchligini saqlash osoyishtaligini ta'minlash uchun aniq reja asosida kechayu kunduz ish olib borilmoqda jumladan huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olish mahallalarda jamoat joylarida va ko'chalarda fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash jamiyatda huquq tartibotini mustahkamlash borasida mutasaddi idoralar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikning yo'lga qo'yilgan asaka tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan amalga oshirilayotgan barcha tadbirlar muhtaram prezidentimizning ichki ishlar organlari oldidagi qo'ygan vazifalari kelib chiqib o'zbekiston respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasi talablari asosida jinoyatchilikka murosasizlik fuqarobay mahallabay xavfsiz hovli hamda xavfsiz xonadon tamoyillari asosida olib borilib bir qator ijobiy natijalarga erishilmoqda ikki ming yigirma ikkinchi yilning uch oy mobaynida tumanimizdagi kriminagen vaziyatni barqarorligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar va erishilgan natijalar bilan sizlarni tanishtirib o'tsam jumladan hisobot davrida tumanimizda jami sodir etilgan jinoyatlar soni bir yuz yigirma yettitani tashkil etmoqda mazkur jinoyatlarning bir yuz yigirma uchtasi fosh etilishiga erishildi sodir etilgan jami bir yuz yigirma yettita jinoyatlarning ellik oltitasi ya'ni qirq to'rt o'ndan bir foizi bevosita ichki ishlar organlari xodimlari tashabbusi bilan olib borilgan tezkor profilaktika tadbirlari davomida aniqlangan jinoyatlarni tashkil etadi bunga misol qilib diniy ekstremizm bilan bog'liq uchta giyohvandlik bilan bog'liq beshta fohishaxona tashkil qilish bilan bog'liq bitta qurol asloha bilan bog'liq bitta qimorxona tashkil qilish bilan bog'liq bitta qalbaki pul va valyuta muomalasi bilan bog'liq bitta mablag'larni noqonuniy o'zlashtirish bilan bog'liq to'qqizta poraxo'rlik bilan bog'liq ikkita jinoyatlar keltirishimiz mumkin eng muhim qotillik nomusga tegish talonchilik tovlamachilik avtotransport vositalarini olib qochish kabi og'ir jinoyatlarni sodir etilishiga yo'l qo'yilmadi shuningdek o'g'irlik jinoyatlari o'n yettitadan o'n beshtaga firibgarlik jinoyatlari o'n to'rttadan o'n ikkitaga kamayishga erishildi ushbu davrda qayd etilgan jinoyatlarning salmoqli qismi ya'ni o'n beshtasi yoki o'n ikki foizining o'g'ilik o'n ikkitasi yoki to'qqiz foizi firibgarlik o'n ikkitasi yoki to'qqiz foizi tan jarohati yetkazish o'n uchtasi yoki o'n foizi yo'l transport hodsisasi jinoyatlarini tashkil etmoqda mulkiy turdagi jinoyatlarni oldini olish borasida to'qqiz turdagi jami uch mingdan ortiq targ'ibot bukletlar aholi ko'p to'planadigan joylar ko'p qavatli uylar hamda mahalla guzallarida tarqatildi shuningdek diqqat firibgar firibgardan ogoh bo'ling o'z mulkingizni asrang mazmundagi hushyorlikka chaqiruvchi bannerlar tuman hududidagi reklama joylariga yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi taksi avtomashinalariga asaka dehqon va buyum bozorlari hududida hamda fuqarolarni gavjum bo'lgan mahalla fuqarolar yig'inlariga o'rnatildi ogohlikka chorlovchi uchta video rolik tayyorlanib internet tarmoqlari va reklama monitorlariga joylashtirildi baraka kamolil qovoqto'pi mahallasida hududidagi bozorlar ovoz kuchaytirgich yordamida fuqarolarni hushyorlikka chaqirish bo'yicha targ'ibot ishlari muntazam ravishda amalga oshirilmoqda Muttasadi idoralar bilan hamkorlikda olib borilayotgan fuqarbay va xonadonbay profilaktika tadbirlariga qaramay o'g'irlik jinoyatlarining oltitasi fuqarolarning yashash xonadonlarida sodir etildi beshtasi savdo do'konlarida va omborlarda sodir etilgan ushbu raqamlardan kelib chiqqan holda fuqarolarimizdan yashash xonadonlarinin qarovsiz qoldirmasliklarini savdo do'konlari va omborlarni qo'riqlash puntlariga ulatishlari yoki tashvish signallarini o'rnatishlari hamda kuzatuv kameralari qo'yishliklarini so'rab qolamiz shuningdek fuqarolarimizning firibgarlar domiga tushib qolmasliklarini oldini olish maqsadida olib borilayotgan bir qator ogohlantiruv profilaktika chora tadbirlarimizga qaramay o'tgan davr mobaynida sodir etilgan jinoyatlarning o'n ikkitasi firibgarlik jinoyatlari tashkil etadi shundan bittasi uyali telefon apparatlarini olib qaytarib bermasligi bittasi yer olib berish bilan bog'liq bittasi kredit bilan bog'liq to'rttasi avtomashina bilan bog'liq to'rttasi hayvon oldi sotisi bilan bog'liq bittasi bolalar nafaqa pullarini o'tkazib berish masalalari bilan bog'liq holda sodir etilgan hurmatli fuqarolar shu bois kelgusida turli jinoyat qurbonlariga aylanib qolmaslik ayniqsa firibgarlar domiga tushmaslik uchun tanish bilishlar orqali ishga joylashtirishni va'da qilgan shaxslarga faol ochish duo qilish kelajakni aytib berish evaziga pul yoki boshqa qimmatliklarni talab qilayotgan firibgarlarga xalqaro internet savdo birjalari orqali qisqa muddatlarda pullarni ikki barobarga ko'paytirib berishni hamda bankdan nomingizga mikroqarz yoki imtiyozli kredit olib berishni va'da qilayotgan shaxslarga kredit pullarini o'z vaqtida to'lashni va'da qilayotgan tanishlaringizga ishonmang turli kompyuter o'yinlari virtual sport musobaqalari yuzasidan o'tkaziladigan qimor o'yinlarida ishtirok etmang bank plastik kartangizni raqamini kodini yoki parolini boshqa shaxslarga bermang uy joy yer va boshqa ko'chmas mulklarni sotib olish juda ehtiyot bo'ling ushbu mulklarni egasi hamda tegishli hujjatlar mavjudligiga davlat idoralari orqali aniqlik kiritgandan so'ng to'lovni amalga oshiring o'g'ilik jinoyatlaridan jabrlanib qolmaslik uchun yashash xonadoningizni atrofini devor bilan o'rang xonadon eshik derazalarini mustahkamligini e'tibor qarating avtomashinangizni qarovsiz salonda pul yoki boshqa qimmatbaho buyumlar bilan qoldirmang velosiped va ve shunga o'xshagan buyumlaringizni ko'chalar ko'p qavatli uylar va savdo do'konlar oldida qarovsiz qoldirmang o'z mahallangiz ko'changiz va xonadoningizni kuzatuv kameralari orqali nazorat qilish choralarini ko'rishni tavsiya qilamiz oilangiz yaqinlaringizni tanishlaringizni xonadonlarida mavjud kelishmovchiliklar yer suv uy joy va boshqa masalalar yuzasidan kelib chiqish ehtimoli bo'lgan yani, tortishuvlar bo'yicha darhol hududiy ichki ishlar organlariga xabar qiling nizoli masalalarni hal qilishning faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi organlar va mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari ishtirokida amalga oshiring avtomashina boshqaruvida respublikamizning amaldagi yo'l qoidalariga rioya qiling spirtli ichimliklar iste'mol qilgan holda avtomashina boshqarmang voyaga yetmagan farzandlaringizni yo'lning qatnov qismiga yaqin hududlarda qarovsiz qoldirmang belgilanmagan joylarda yo'lning qatnov qismini kesib o'tmang aziz yurtdoshlar davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan tashkil etilgan temir daftar ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilganlar bilan tizimli ish tashkil etish bu yo'nalishda belgilangan vazifalarni bajarilishini jinoyat va huquqbuzarlik salmog'ini kamayishga va oldini olishga xizmat qilmoqda hurmatli asakaliklar tumanimizda huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish jinoyatchilikka qarshi kurash borasida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan uzviy hamkorlik qilib jinoyat sodir etishga tayyorgarlik ko'rayotgan shaxslar to'g'risida har qanday ma'lumotga ega bo'lsangiz zudlik bilan yaqin ichki ishlar organlari yoki huquq tartibot maskanlariga xabar berishingizni so'rab qolaman shunda biz tumanimizni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirishimiz mumkin sizlarni hamisha ogoh va hushyor bo'lishga chorlab qolamiz salomat bo'ling